assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz boshlashdan oldin katta iltimos meni ko'rayotgan bo'lsangiz podpiskani bosinglar podpiska bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi iltimos shuni bosib qo'yinglar mdh tv rahbarlari bir tomonlama sanksiyalarni qo'llamaslikka chaqirdi assalomu alaykum qadrli mehmon videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'ying mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari tashqi ishlar vazirlari xalqaro munosabatlarda bir tomonlama cheklovchi choralarni qo'llashga yo'l qo'ymasligi to'g'risidagi qo'shma bayonot qabul qildi unda mamlakatlarda ularni qabul qilish tarqatish va qo'llashdan deyilishni tavsiya etishdi bu haqda ham hamdo'stlik ijroiya qo'mitasi matbuot xizmati xabar berdi bayonotda aytilishi har qanday davlat tomonidan bir tomonlama cheklovchi choralar qabul qilinishi birlashgan millatlar tashkiloti nizomi va xalqaro huquq normalariga to'g'ri kelmaydi davlatlarga ayniqsa rivojlanayotgan mamlakatlarda ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish maqsadlarida erishishga to'sqinlik qiluvchi bir tomonlama cheklovchi choralarni qabul qilish tarqatish va qo'llashdan tiyilish tavsiya etiladi vazirlarning ta'kidlashicha bir tomonlama cheklovchi choralar deganda davlat guruh yoki davlatlar boshqarmasi tomonidan bmt nizomini buzgan holda ko'riladigan majburlov choralari shu jumladan har qanday shaklda siyosiy huquqiy moliyaviy yoki iqtisodiy bosim o'tkazish tushuniladi boshqa davlatlar siyosatini o'zgartirish o'sha davlatga va uning siyosatini qo'llab quvvatlovchilarga zarar xarajatlarga olib keladi tashqi ishlar vazirlari shuningdek davlat va xususiy mulk va aktivlar boshqa davlat hokimiyati tomonidan bir tomonlama choralar doirasida muzlatib qo'yilmasligini ta'kidladi bayonotda shuningdek aholining insonparvarlik ehtiyojlarini qondirish yoki tegishli xalqaro shartnomalarda mustahkamlangan inson huquqlarini to'liq amalga oshirishga to'sqinlik qilish orqali davlat aholisiga salbiy ta'sir ko'rsatadigan har qanday bir tomonlama cheklovchi chora inson huquqlarining jiddiy buzilishi sifatida baholanishi lozimligi qayd etilgan ushbu tamoyillarga rioya qilish inson huquqlarini hurmat qilishga va ko'p tomonlama jahon savdosining ochiq tizimini rivojlantirishga shuningdek madaniy gumanitar aloqalar yaxlitligini saqlashga xizmat qiladi deb ta'kidladi ijroiya qo'mitasi matbuot xizmati